har birta do'konni oldiga rasta qo'yib olgan. Kartoshka ham, piyoz ham, hamma narsa sotadi. Kim keladi kinsherga? Hammamiz bankrot bo'lyapmiz. Bizni bozorga birta odam kirmaydi. 20 ta tadbirkor 18 ta qoldi. Ketyapti chiqib. Yo'q, bankrot. Karantin bo'ldi. Bozor ko'chani hammasini toza ozoda qilib yig'ishtirdi. Karantin tugadi, yana ko'chada shu ahvol. Nima karantinda yig'ishtirgan hozir yig'ishtira olmaydi. O'z ko'zim bilan ko'rdim. Birov shuni nosini tupurdi, qatiqni ustiga shuni sasradi. Haligilar shu aralashsin. Shunchalik gigiyenaga rioya qilsam. Butun bir boshli bozorimizni yo'q qildi. Biz qayerga borib savdo qilishimiz kerak? Yer masalasini ko'ryapmiz. Qaysi joy normalmi? Chunki bo'ladigan bo'lsa ham, oziq-ovqat, kiyim-kechak, mol bo'ldi. Ana uchalasini ham shunday bir tushadigan joy ko'ryapmiz. Surxondaryo viloyati Uzun tumani markazidagi xaridorlarsiz qolayotgan dehqon bozori haqida avval ham mahalliy savdogarlarning diydiyosini yoritganmiz. Gap shundaki, 2017-yilda Uzun shaharchasini kesib o'tgan markaziy yo'l ustidagi aholi uchun qulay joydagi, xalq tilida chuqur bozor deb ataluvchi dehqon bozori buziladi. Bunga sabab qilib bozor hududi kichkinaligi, yo'llarda avtomashina ko'payib, tirbandlik hosil bo'layotgani ko'rsatilgan, albatta. Juda barakali eski bozor o'rni esa boshqa tadbirkorga berilgan. Garchi hozir u joyda savdo markazi va ovqatlanish korxonasi qurilgan esa-da, avvalgi gavjumlikdan asar qolmagan. Bozor ro'parasidagi bahaybat qadimiy chinorlar bilan to'la otalar choyxonasi ham buzib yuborilgan. Endi bu joy yoymachilarga rasta, taksichilarga stayanka bo'lib xizmat qilmoqda. Savdogarlar esa o'sha barakali bozor atrofiga sochilib, yo'llarda, trotuarlarda savdo qilishmoqda. Buni go'yo chumolining uyasini buzishga o'xshatish mumkin. Bozor buzilib, baraka ham qochgandik. Eski bozor evaziga yangisi undan qariyb 1 kilometr narida, Uzun shaharchasining chetrog'ida qurildi. Keng maydonda oziq-ovqat rastalari va kiyim-kechak do'konlari barpo etildi. Eski bozorga qo'shni Sariosiyo tumanidan ham xaridorlar kelib turgan bo'lsa, yangisiga uzunliklarning o'zlari ham borishni istashmadi. Do'konlar huvullab yotibdi, rastalar esa savdogar va xaridorlarga ilhaq. Xo'p, kutilganiga ters o'laroq yangi bozorga nega odamlar bormayapti? Savdogarlar avval bunga sabab qilib bozor temiryo'ldan narigi tarafda ekani, bozorga eltuvchi yo'l qariyb 4 kilometr ekanini, bozor tomon temiryo'lni kesib o'tadigan yaqinroq yangi yo'l solish kerakligini aytishgan edi. Uylar sinos qilinib, yaqinroqdan yangi ko'cha solinadi. Ko'chaning ochilish marosimi hattoki katta tantana bilan o'tkaziladi. Buning uchun byudjetdan qancha pul sarflangani ma'lum emas. Tabiiyki, bu bir necha 10 milliarddan kam bo'lmaydi. Biroq bugungi kelib ma'lum bo'lmoqdaki, muammo o'sha-o'shaligicha qolgan. Yangi va yaqin ko'cha ham bozorga xaridorlarni jalb eta olmayapti. Ular yana o'sha endilikda yo'q qilingan chuqur bozor atrofida ko'chalarda, piyodalar yo'laklarida savdo qilishmoqda. Yangi bozordagi savdogarlar nima deydi? Yo'llarda keyin juda ham noqonuniy joylarda har birta do'konni oldiga rasta qo'yib olgan. Produkt magazinlar ham, kartoshka ham, piyoz ham hamma narsa sotadi. Kim keladi kinsherga? Mana shu bozor kelgandan beri shu problema. Hammamiz bankrot bo'lyapmiz. Lekin davlatga bir kun ham qolmasdan to'layapmiz. Nima kerak bo'lsa, nima to'lov bo'lsa to'laymiz. Uzun tuman chuqur bozori buzilgani bir jabr bo'lgan bo'lsa, shu bozorga ko'chib kelib savdo qilishni boshlagani ikkinchi jabr bo'ldiki, haligacha o'zini o'lay olmayotgan akalarimiz bor. Ne zashto Rossiya ketyapti, ne zashto qarzga botib, biroq infarkt bo'lgan, biroq insult bo'lgan. Bir kunlik bozor bo'ladi, yakshanba bozor. Yakshanba bozoriga dazi savdo qila olmay qolyapmiz. Hamma joydan kelib yuvildi, egallab olib, to'rt qatorlab yotib olishgan. Bizni bozorga birorta odam kirmaydi oxirgi qatorga. Mashina ham o'tolmasdi. Mashina ham o'tolmaydi. Tugab ketyapti. Tadbirkor zotli qolib ketyapti. 20 tadbirkor 18 ta qoldi. Ketyapti chiqib. Yo'q, bankrot. Eski choyxonaning ichiga borsiz, bizdan bozorcha darvozalar qo'yib yopib olgan aka. Ya'ni kechqurun narsasini ham yig'ishtirmaydi. Shunday qo'yadi, shunday darvozani qulflab ketishadi. Sharoit qilib bergan. Hokimiyat ko'rmaydimi shuncha narsani? Kelgan komissar syomka qiladi, o'zgarish yo'q. Shuning uchun ishonmayapti. Battar bo'lsa bo'lyaptiki, hech oldinga siljimaydi.
Men kech kelaman bozorga, shuni o'tib kelasam, hokimiyatdan kimdandir keladi shekilli, o'sha yerda nima, formali kimdagilar, o'sha yerdagilarga aytadiki, 300 million yig'ishtirib turinglar, bir soat sabr qilinglar, yana yoyaverasizlar, sizlardan nima ketibdi dedi. Lekin kimligini aniq bilmayman-da, lekin har doim, lekin bu gapim ham rost. Haqiqatda bir pasi yo'q bo'ladi. O'sha kelganlar kelib ketgandan keyin yana o'sha hol, o'sha ahvol. Hozir masalan bitta savolda men hammalar ishlaydi. Shular olib kelib mana shu yerda tursa joy hamma narsa bor. Mana shu joy. Olib keladigan odam yo'q aka. Hamma sharoit bor. Suvlar bor, hojatlar sozligina hamma sharoit bor. Xalq yo'q, xalq kelmayapti. Chunki chap taksi bir kelib ketishiga bitta odamga 2000, 2000 borish 2000 kelish 4000 puli ketadi. Kemak 800 metr chiqmaydi o'ram. Ularning aytishicha pandemiya davridagi karantin chog'ida ko'chadagi yoymachilarga savdo qilishga ruxsat berilmagan va o'z-o'zidan yangi bozor gavjum bo'lib qolgan. Mana qarang, karantinda, karantin bo'ldi. Bozor ko'chani hammasini toza ozoda qilib yig'ishtirdi. Gigiyenaga to'g'ri kelmaydi, koronavirus ko'payadi deb hamma bozorga normalni savdo qildi. Mana endi karantin tugadi, yana ko'chada shu ahvol. Nima karantinda yig'ishtirgan hozir yig'ishtira olmaydimi? Yana sen menga tegma, men senga tegman. Rayonimiz shunaqa. Yangi bozordagi savdogarlar patent, patta, soliq to'lashlarini pisanda qilishdi. Ularga ko'ra soliq va patta to'lamaydigan ko'chadagilar esa yo'l boshida ularning potensial mijozlarini to'xtatib qolishyapti. Yangi bozor oldida yakshanba kuni mol bozori ham bo'ladi. Faqat o'sha kuni mijoz ko'payib, yangi dehqon bozordagilarning qo'llari pul ko'rib qoladi. Aytishlaricha mol bozori bu yerdan boshqa joyga ko'chirilishi ham mumkin ekan. Bu esa yangi bozor to'liq kasod bo'lishini anglatadi. Bozor kuni asosiy katta bozor bo'lishiga sabab mol bozori. Bir haftaga bir kun bozor ketyapti. Uni ham hali o'shini ham hali yoqa hali yoqa buzib olib ketish niyatda. Ertaga bu ketib qolsa, bu yerda o'sha menimcha kim ishlashdan bo'ladi. Temir yo'l kesishmasidan yangi yo'ldan yangi bozor tomonga eltuvchi yo'lga e'tibor bering. Trotuarlarda mutlaqo yurib bo'lmaydi. O'zi tor ko'chaning ikki tarafiga mashinalar qalashtirib tashlangan. Uzzukun tirbandlik. Shu yerdagi do'konlar ham o'z oldiga rasta qurib ijaraga berishgan. Sanitariya va gigiyena qoidalari to'liq unutilgan. Mas'ullar esa ko'z yumib kelishmoqda. Betartiblikning uyasi bo'lgan joydan 800 metr uzoqlikdagi yangi bozorga esa odamlar kelishga erinayotgani ma'lum bo'ldi. Qayd etish kerak, tuman ichki ishlar bo'limining shu yerda joylashgani ham vaziyatga ta'sir qilmayapti. Biz ko'chada yoyma savdo qilayotganlarga ham mikrofon tutdik. Ular yangi bozorga nima uchun bormayotganini shunday tushuntirishdi. Butun bir boshli bozorimizni yo'q qildi. Biz qayerga borib savdo qilishimiz kerak? Nima uchun bormasin? Katta bozor bor ekan-ku yangi bozor. Bor u bozor. Odam kam bora. O'zi shu yerda ham zo'rg'a tirikchiligimizni ko'ryapmiz. Boy bo'lib ketganimiz yo'q bu yerda ham. Bir yil, ikki yildan beri. Bozorimizni joyiga olib kelib qo'ysin. Mayli, hamma narsa o'rnida qolgan-ku, misol bir bozorimiz buzildi. To'g'ri, endi yangi bozor qurib qo'ydi, yo'l ochib qo'ydi. Lekin odamlar majburlab yetalab bo'g'ib-bo'g'ib bo'lmaydi-ku. Oddiy bir tijoratingiz ham oldiga produktlar to'kib qo'ygan, meva to'kib qo'ygan. Ha desa, patent to'layapmiz. Ularga hech nima deya olmaydi. Lekin odamlar bo'g'ib-bo'g'ib bo'lmaydi-ku. Biz mana shu yerda tirikchilik qilyapmiz. Joyda ish yo'q, nima qilishimiz kerak? Ya bozorda joy bor ekan. Joy bir joyi 200 ming deyapti, birisi 50 ming deyapti. Kim bilan? Oyga mi? Oyda 2-3 million deyapti. Bu yerda savdo bormish qilib? Bo'ladi ham. Bo'ladi, ozgina bilan bo'lsa. Savdo bo'lmaydi bu yerda umuman. Bo'lmaydi savdo. Chekchilar mana shuncha joyga 10 ming, 15 ming oladi. Yo'l pulimiz, chek. Bu yerda chek bermaysizlarmi hech kimga? Bu yerdan bersalaring kerak. Ish kerak, nima qilamiz? Boshqa nima ish qilaylik? Savdo yo'q, u yer qimmat. O'shanga yarasha savdo qila olmaymiz. Savdo yaxshi bo'lsa, mayli, hammani bitta joy, mana Denov yaxshi savdo bo'ladi-da. Ham bu yerda savdo bo'lmaydi. Iloji yo'q, boshqa nima qilamiz? O'g'irlik qilmaymiz. Yomg'ir yog'sa, chiqmaymiz. Chiqmaymiz. O'sha kuni bitta yarimta non bo'lsa ham shuni yeymiz, boshqa iloji yo'q. Boshqa kunlari bo'lsa bir meva kerak, shakar kerak, qand kerak uyda. Joyiga 3 million, 5 million nima to'ladi? Ber deydi, pul savdo bo'lmaydi-da, savdo yo'qsa yaxshi bo'lsa o'sha pulni beraveramiz. Savdo bo'lmasa u pulni chiqarib bera olmasak. Albatta, ro'zg'or uchun 2 kilo kartoshka, piyoz olishga qariyb 1 kilometr piyoda yo'l bosishga erinadi odam. Jamoat transporti qachonlardir o'ldirilgan, taksilar esa qimmat. Bu holatlardan anglashiladiki, yangi bozorni loyihalashda mas'ul rahbarlar o'z vaqtida uzun tumanining manfaatlariga mutlaqo zid yo'l tutilgan.
Chunki eski bozorga 5 kilometr naridagi Sariosiyo tuman markazidan ham xaridorlar kelishardi. Hozir ularning oyog'i uzilgan. Bozorni xaridorlar uchun qulay joyda loyihalashtirish ham savdogarlarning savdosiga ham tuman byudjetiga tushumlar ko'proq tushishiga xizmat qilar edi. Uzun tuman hokimining birinchi o'rinbosari biz bilan suhbatda buni qisman tasdiqladi. Bozordan boshqa bir konkretni joydan bozorni ko'rmasam, hozir yana eng yomoni faqat yakshanba bozorda ham mol bozor bo'lyapti, lekin bu ham qisqarib qoldi. O'sha vaqtda lekin asosiy bular ko'tarardik, masalan, shu yo'lga bog'lardi. Yo'lni ochib bersa, yo'lni qilishsa, boyaki biz bo'ldi, yechiladi problemamiz. Hozir biz bunaqasi aylanib kelyapmiz, bizga chap bo'lyapti, noqulaylik bo'lyapti. Lekin juda katta sinov mablag' byudjetdan to'lanib, keyin yo'l ochildi. Lekin hozir ham yana o'sha holat, yana shu yer masalasini ko'ryapmiz. Qaysi joy normalni? Chunki bo'ladigan bo'lsa ham, ertaga mol bozor bo'lsa ham, o'sha hozir aytganingizdek oziq-ovqat, kiyim-kechak, masalan, bo'ldi. Sal orada masalan joy bo'lishi mumkin, boshqa orqa tomonda mol bozor. Bularga xalaqit bermaydigan holatda. Ana uchalasini ham shunday bir tushadigan joy ko'ryapmiz. Hozir bu yerda masalani yechish uchun ikkita yo'l bor. Yo qattiqroq intizom talab qilib, yoymachilarning savdo qilishiga to'liq taqiq o'rnatish, bu borada pandemiyada tajriba orttirilgan. Biz bilan suhbatda tuman hokimi o'rinbosari soliq organlari tomonidan noqonuniy savdo bilan shug'ullanayotgan yoymachilarga qat'iyroq chora ko'rish tumandan negativ xabarlar ko'payishiga olib kelishini ta'kidladi. Bozorni yangi joyga ko'chirish esa juda katta mablag' talab etadi. Ikkinchi variant sifatida bozorni yangi, barcha uchun qulayroq joyga ko'chirishni ham ko'rib chiqish mumkin. Deylik, Sariosiyo va Uzun tumani o'rtasidagi dalaga, lekin bozorda katta mablag' evaziga xarid qilingan, huvullab yotgan do'konlarning egalari bu xarajatga ko'nisharmikan? Balki huvullab yotgan yangi bozor yerini ko'p qavatli uylar qurish uchun auksion orqali sotuvga qo'yib, mutlaqo yangi bozor xarajatlarini qoplash kerakdir. Chunki ko'rdikki, yangi bozor stoyankasi uchun ajratilgan joyning bir qismida allaqachon 5 qavatli uy qurilmoqda ekan. Xullas, uzunlik xaridorlarini ham, savdogarlarni ham qiynab kelayotgan muammo saqlanib turibdi. Uzundek tumanga tayinli va gavjum dehqon bozori albatta kerak. Ammo bunga qanday erishish mumkin? Berilayotgan takliflarni amalga oshirsa bo'ladimi? Yoki viloyat va tuman mutasaddilarida qandaydir boshqacha yechim bormikan? O'ylaymizki, bu masala viloyatdagi mutasaddilar tomonidan atroflicha o'rganilib, ko'rilajak choralar barchaga ma'lum qilinadi. Tahliliy va eksklyuziv materiallar, jamiyatimizda qiynayotgan muammolar va ularning yechimlari. Kunuz Telegram kanaliga obuna bo'ling.